Hurmatli Favora film studiyasining muxlislari, bugun ochiqchasiga gaplashamiz dasturining mehmoni, mashhur psixologimiz Zebunsafa Ahmedova bo'ladilar. Assalomu alaykum. Inson psixologiyasida ham albatta shu yangi zamonga yangicha qarashish bo'lish kerak. Shunday ekan, biz psixolog sifatida biz mana bugungi yangi zamonga qanday munosabatda bo'lishimiz kerak va fikrlarimizni qanday o'zgartirishimiz kerak? Yaxshi yashash uchun, yaxshi faoliyat ko'rsatish uchun jamiyatda. Bizga yashagan vaqtlarimiz agrar rivojlanish payti deyiladi. Ya'ni agrar rivojlanish paytidan biz o'tdik. Ya'ni yer hamma uchun aziz, ammo yerdan hosil olish o'sha paytda biznes, odamlarning qadriyati, odamlarning imkoniyati edi. Undan keyin texnikasi, ikkinchi asr boshlandi. Keyingi psixologik rivojlanish davri boshlandi. Endi hammaga konditsioner kerak bo'ldi, mashina kerak bo'ldi, uyni isitish tizimi kerak bo'ldi. Texnikadan ham qanday qilib dur biz qoniqdik. Kimdir qoniqdi, kimdir harakat qilib yuribdi. Lekin insonlar texnika asrini ham ehtiyojlarini bir simirib yutardi. Va rivojlanishning keyingi bosqichi psixologik rivojlanish asri bosqichi davri keldi. Agrar davrda muammolar oshqozon bilan bog'liq, ya'ni qorin oshqozon ichak kasalliklarida og'riqlar, yurak kasalliklarida og'riqlar ko'p bo'lar edi. Texnika asrida esa nerv tizimida nervatologlarga juda ham ko'p muammolar kelib chiqadigan bosqich insoniyatni rivojlanish bosqichi bo'ldi. Va hozir insoniyatni rivojlanish bosqichida psixologik omil birinchi o'ringa chiqdi. Yangi asrga yangicha fikrlab, yangicha yondashishimiz kerak ekan degan tushuncha paydo bo'lyapti. Hozir sizning gaplaringizdan keyin, demak biz qanday fikrlashimiz kerak ekan? Insonlar tushunib yetdiki, imkoniyat sizni tanlaydi, ichida fikrlashingiz ichida. Biz fikrlaganimizda yengilroq fikrlashimiz kerak. Og'ir fikrlar oldik. Juda ko'p o'zimizga oldik. Juda katta buyum material dünyada kızgış bulundu. Dam alış dünyası ortada kaldı. Halavat, huzur, topuş dünyası ortada kaldı. Şimdi insanlar ana şu huzurlu, kanaatli, rahatli fikirler tizimi payda oluşturdu. Bu diyanı mesela başlıyor. Mesela Hamidra İlmedeşi buraya tuttu. Çekmeyi de tuttu. Nimasi muhimdi? G'irt og'ir ahvol bu. Ammo eslang. Men eslaymanda bitta xolodilnik yo'q paytida bitta muz latika chiqib sotib olganda go'yoki kech bo'lgan zoyim olib ketadida nimagadir o'sha muzxonani ochib qarab huzurlanib o'tib ketadi. Shu qadar bo'lganda endi odamlar hozir huzurlanmay qo'ydi. To'y qilib ko'rdi, o'ylab qarasa to'yga ketgan imkoniyatlari kerisi deb qoldi. Bunchalik katta hashamlar, bunchalik katta 10 yil ilgarini o'ylab kiyim, mol dunyo, u imkoniyatlar kerimas ekan. Nima qilish kerak? Endi ilm olish kerak. Insonni yoshartiradigan, qon aylanish tizimini o'zgartiradigan fikrlash tizimini tubdan o'zgartirib oladigan narsani otini bu ilm deb ataladi. Masalan, sportsmen mushaklarni chiniqtiradi. Uni uchun 6 soat kuniga trenirovka qiladi. Biz har kuni bir xil fikrlasak, bir xil natijaga erishamiz. Biz boshqacharoq fikrlaymiz, boshqacharoq hayotimizda natija bo'ladi. Mana shu boshqacharoq fikrlash tizimi bu sir. Kasbi eskirgan bo'lsa yangi kasb olishni, 60ga kirgan bo'lsa uning tanasida hali kuch ko'p bo'lsa yangi bir kasb, yangi yo'nalish topishni, farzandini yutuqlaridan yoki kamchiliklaridan muammo topmasdan o'sha farzandlarga ishona olishni, ilmini o'rganishimiz kerak deb tushunadi. Avvalambor sizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz.
işlerinizde omad, muvaffaqiyatlar dilaymiz. Suhbat yuzasidan, bugünkü mavzu yuzasidan agar qiziqtirgan savollaringiz bo'lsa, kutib qolamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Keyingi dasturlarimizda uchrashguncha, xayr.